Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Assalomu alaykum, ZorTV kanali muxlislari. Sizlar bilan oshxona qurollari ko'rsatuvi yana bir bor xonadoningizda aziz mehmoni. Hurmatli azizlar, har ko'rsatuvda ko'rib tursizlar, kundan kunga Toshkent shahridagi har xil ajoyib restoranlarda syomka jarayoni bo'lyapti. Bugun juda bir chiroyli restoran, ya'ni bu o'zi restoran ko'rib tursizlar, La Esmeralda deb yozilgan La Esmeralda restoraniga keldik. La Esmeralda restorani bizga ertadan salom ko'rsatib birinchi bor kelganda o'zini ajoyib kofesi bilan, kapuchino bilan "This is cappuccino" deb baqirib kelgan Shehroz Shahrozmi? Shehroz, Shehroz. Shu oti ham bir ajoyib timni. Shu yigit ukamiz o'zi bilan shu ovoz bilan mashhur bo'lib ketgan. Bular o'zi birinchi bo'lib Samarqandda ochgan va bugun Toshkentda ochishdi. Ochgan ekan bir 3-4 oy bo'lib qoldi. Ana shu restoranga tashrif buyurdik. La Esmeralda restoranini taomlardan bugun bahramand bo'lamiz va ularni tayyorlanish jarayonini sizlarga ko'rsatamiz. Va sizlar buni ko'rib o'ylaymanki, albatta bir chiroyli tarzda baho berasizlar degan umiddamiz. Restoran ko'rinishi boshlanishi yomon emas. Hali ichkariga kirganimiz yo'q. Ana endi sekin astal bilan ichkariga kirib, sizlar bilan birga ko'ramiz. Hali yigitning oti yana esimdan chiqib qoldi. Ketdi, ketdi deydi, ketdi, ketdi. Kim? Gurmanimmi? Mani de, o'zi ham yozmayapti. Tohirmi? Tohir qaray, kelasan o'zing ham. Mana bugun ko'rsatuvimiz ana shu La Esmeralda restoranda bo'ladi. O'ylaymizki, bugun ko'rsatuvimiz sizlarga ma'qul keladigan umiddamiz. Bularda hamma narsa juda chiroyli, nonushtalar, kechqurun taomlar juda chiroyli tarzda tayyorlanadi va bularni taomlarini yeb ko'rib mazasini olamiz. Ismingiz nima? Shohsanam. Salomat bo'ling Shohsanam. Shohsanam bu yerda mana bizni kutib olyaptilar. Sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Salomat bo'lishga majbursiz. Yaxshi keling bo'ling, to'ylaringizga boramiz xudo xolasa. Xo'p, hurmatli azizlar, bo'lsa ketdi ichkariga, o'sha yerdan boshlaymiz. Yuringlar, ketdi. Esmeralda en tus ojos la noche y el día uno son. Esmeralda, flor del campo, me ves con la luz del corazón. Yana bir bora assalomu alaykum hurmatli azizlar. Mana esanoma ichkariga kirib oldik. Mana hurmatli azizlar, biz La Esmeralda restoranimiz juda bir chiroyli bezatilgan, juda bir chiroyli, nufuzli, bir fayzli joy ekan, juda chiroyli qurishdi. Juda chiroyli bir ta'mirlangan, haqiqatdan ham servirovkalari ham, ko'rinishi ham, umuman jihozlari ham hamma narsa juda bir chiroyli tobida ko'z tegmasin. Endi hurmatli azizlar, har bir ko'rsatuv o'ziga yarasha gashti bo'lyapti, o'ziga yarasha fayz bo'lyapti. O'tgan safarda go'shtlar bo'ldi. Endi har safar har xil taomlar bo'lyapti, lekin ular ham har xil yo'nalishda. Bu gal bizning La Esmeraldagi restoranga kelganimiz sababiki, agar esingizda bo'lsa, bizni ertadan salom ko'rsatuvimiz bor. Ana shu ko'rsatuvda birinchi kelib, bir 3-4 marta chiqib, ancha-muncha ko'zi ko'rinib qolishgan. Va qolaversa, bularni asosiy restoran Samarqandda joylashgan, Samarqand shahrida va bular ana bir chiroyli kuch to'plab, ozgina bir ko'zga ko'rinib, mana shunaqa bir chiroyli ko'rsatuvda chiqib, o'zlarini ko'rsatishib va nihoyat Toshkent shahrida Poq markazida ana shu La Esmeralda restoranini ochishdi. O'tgan safar aytib o'tdim, har doimgidek gurman shahar bo'lib qoldi, sababiki Toshkent shahrimizda restoranlar juda ham ko'p. Hammasi bir o'ziga yarasha gashti bor, o'ziga yarasha bir nufuzli taomlari bor, o'ziga yarasha shin taomlari bor. Lekin eng zo'r tomoni shuki, bizning Toshkent shahridagi barcha restoranlarimiz bir-biriga o'xshamaydi. Hammasi har xil. Dunyoda nechta millat borki, adashmasam har bitta millatning taomlari bor. Xolasiz amerikancha, xolasiz meksikancha, brazilcha, italyancha, ispancha, fransuzcha restoranlar, Qozog'iston qozoqcha, qirg'izcha, tojikcha hamma tomondan restoranlar bor. Va bularning hammasida o'zimizdan zo'r oshpazlarimiz shu yerda mehnat qilishadi. Shuning uchun bizni O'zbekistonimizni birinchidan oshpazlar ko'z tegmasin, ikkinchidan san'atkorlar ko'z tegmasin. Albatta yaxshilik, huzur, Toshkent shahri kundan kunga rivojlanib boryapti. Kundan kunga sayyohlar, turistlar ko'p kelishyapti. Turist sayyohlarimiz ham kelib, bizni taomlarimizdan bahramand bo'lib, mazza qilib dam olishyapti va 5 baho, a'lo baho qo'yib ketishyapti. Sababiki, Toshkentdagi barcha restoranlar, barcha oshpazlarimiz hammasi professional darajada, ya'ni professional
yetadi kinoda profesional defa olib qo'ydi xuddi shunaqa. Bugun endi Life Smart restoranda bilmadim nima taom tanlanadi. Endi biz o'zi asosan suhbatlarimizni o'sha oshxonada, ya'ni kuxnada olmoqchi edik, lekin ba'zi bir sabablar ko'rasizda sabab borki, sal torroq ekan. Hali chiroyli maqol bor, o'z bilasiz, tor joyda osh yegandan ko'ra keng joyda mush yegan yaxshi. O'sha Life Smart'dan ajoyib yigitni chaqiramizdi. Shuni mushlaymiz, sababki juda oshxonani tor qilib qo'yishdi. Xudo xolisa kengchalik, kengroq qilishadigan umidlari bor. Va biz hozir o'sha La Esmeralda restoranining ajoyib ish yurg'izuvchisi, o'sha kelib, qani marhamat degan Zintis Cappuccino deb baqirib kelgan yigit Shohruz bo'ladi. Shohruzni taklif qilaman. Shohruz kevka jonim, qani? Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Savollaring yaxshimi? Nima sizga? O'zimizning La Esmeralda tomonidan maxsus Zintis Cappuccino. Baraka top! Rahmat. Mana mana shaqa chiroyli ovoz bor, shu bilan mashhur bo'lib ketdi shu bola. Mana bitta operatorlar Mirzojon ko'rsatib qo'ydi, rasmlar bilan tushirib berishadi. Ko'rgandan xursandman. Yaxshi keldingmi? Sen o'zi o'shali This is cappuccino deganingdan keyin hamma yoqqa bir kasallik bo'lib qolgan. Hamma shuni o'rganib qo'ygan. O'zing ham yetsa kerak, degan mijozlarga yetasanmi? Kutayotgan shu baqir berasan. Kuniga 60 ta, 70 ta mijozlarga nima qilib beraman? Hamma baqir. This is cappuccino. O'zi biz foto rasmlarni hammasini o'zi borib cappuccino qilib baqirib, yana qarsak chalib nima qilib beramiz? Shu baqirib kofe olib kelasan. Shunaqa bo'ldi bizda. Ular ham ish qozda, darsga kelishadi. Ular ham mana shu uchun keladigan bo'ldi. Baqirib bersin sheroz. Uyda ham shuni o'rganib qo'ygan turasan xotinga ham. Xotin Zintis Cappuccino. O'surash qo'y tomoshalayman o'zi. Assalomu alaykum barchaga. Xush kelibsizlar. Gapir. Bo'ldimi? Agar so'ng yaxshi yurishlarmi, tizim xaroqol so'rash qo'y. Barchaga assalomu alaykum. Mana bugun La Esmeralda restoranda oshxona qurollari syomka qilinyapti. Bugun sizlarga o'zimizning salatlarimiz va ikkinchi ovqatlarimizni pishirib ko'rsatib beramiz sizlarga. Baraka top. Xo'p, Shohruz qancha bo'ldi Toshkentda ochganligi bu? Xudo xolosi 7-oy ketyapti. 7-oy. Odamni o'rgandi. Lekin men juda xosim keldi, juda chiroyli ta'mirlabsizlar. Odam o'tirganda bir maza qilib, taomlarni o'tiradi-da. Qachonki restoran bir chiroyli ta'mirlansa, o'tiradigan servirovkalar ham zo'r bo'lsa, odam mazaqa dam olib chiqib ketadi. Shunga yarasha taomlari ham zo'r bo'lishi kerak. Endi men o'ylaymanki, sizlarni tayyorlaydigan taominglar ham, zavtirklar ham bor, nonushtalar ham bor. Albatta, bizda soat 7 dan to 3 gacha ishlaymiz. Nonushtalar bor. Yetar nonushtalar nima tayyorlaysizlar nonushtaga? Bizda asosan yevropeyskiy kuxni bo'lganligi uchun shu angliski zavtrik, omletlar bor, kashlar bor. Kashlar ham bor. Shu benediktlar bor. Shirguruch, ovsyankalar bor. Ovsyanniy, risvi kashlar. Risvi kashlar hammasidan bor. Hurmatli azizlar, mana ko'rdinglar. Life Smart kafesi, restoran, restabar deyiladimi? Restabar deyiladi. Nimaga restabar deyiladi? Restabar chunki bu yer formatimiz restoran emas. Aha. I bizda bar ham bor. Bar ham bor. Bar ham bor va restoran. Spirtli ichimlik bormi yo'q? Yo'q, spirtli ichimlik yo'q. Bizda alkogol spirtli ichimlik ta'sirida ostida kelganlarga xizmat qilinmaydi. Olib kelish ham mumkin emas. Mumkin emas. Demak, oilaviy kelib, bemalol maza qilib, nonushtalar qilib, obed kechqurun nechgacha ishlaysizlar? 3 gacha. 3 gacha. 3 gachami? Albatta. Chunki biz san'atkorlarni ham hisobini olgansiz. Hisobini olgan holda to'ydan keyin bemalol dam olishlari uchun 3 gacha nima qilib qo'yganmiz? Yo, 12 dan keyin ham keladimi odamlar mijozlar? Albatta, 12 dan bizda ko'p pulimiz pasat bo'ladi. Xo'p, sizlarga kelganda ko'proq eng mashhur taomingiz qaysi ko'proq maza qilib yedigan? Va shuni mijozlar o'ziga buyurtma qilishadi. Bizda ko'p ovqatlarimizda eng ko'p sotilayotgan narsalar shu shef burgerimiz bo'ladi, o'zimizning mini burgerchalarimiz bo'ladi. U ichida viriska go'shti va bulochka bo'ladi. Imini o'sha uchun doim mehmonlarimiz bor va borshimiz bor bizni. Ukrainskiy borsh. Imini o'sha uchun masalan boshqa viloyatlardan kelib ichib ketadiganlar bor. Juda chiroyli. Bizga hozir mana hozir biz syomka jarayonida chiroyli taom tayyorlaymiz. Lekin mana bu yerda bizning ishchilarimiz bor. Ko'rdinglar qancha ish. Shularga shu maqtaganing borsh bilan shef burger deymi nima? Shef burger. Shef burger qilib beradi. Yigitlar. Jahongirjon. Oxir paytda juda mashhur bo'lib ketyapsan, o'ynab ketyapsan-da. Mana shu, mana hamma hoji, mana Mirza hamma o'tirib, o'sha munisimda hammamiz o'tirib, borsh ichib ko'ramiz yarimtadan, bitta shef burger. Shef. Bu go'sht ichi kichkinagina bulochka. Nechta bo'ladi unda? Bitta porsiya, burger. Bitta dona bo'ladi. Porsiyasida ikkita dona bo'ladi, mini burgerchalar. Mini burger. O'sha ikkita porsiyadan qilib berasan hammaga. Bo'ldi. Hamma, hurmatli azizlar, endi nima deydi? Bu yoni ham o'ylab qo'yish kerak. Axir syomkadan keyin bizni ishchilarimiz, bizni Zurtv kanalini ajoyib operatorlari, ovoz rejissyorlari, muharrirlar och qolish kerak emas. Kelib, bular ham bir taom yeb ketish kerak. Albatta. Temuriy soat restoranga keldik. O'zi bu yigit o'sha bizni ko'rsatuvda Zurtv kanali mashhur bo'lib ketdi shu bilan. Mana to'g'rimi? Odamlar hozir shuni aynan shuncha keladi bunga. This is cappuccino deb keladi. Baraka top.
Uylangan sana? Uylanganman. Nechta farzanding bor? Yo, hali farzand yo, hali 3 oy bo'ldi. 3 oy. Kelin olib kelganmisan Toshkentga yoki Samarqandga kelganmisan? Yo, Toshkentga ko'chib kelganman. Toshkentga. Nechta oshpazda ishlaydi ichkari oshxonada? Ichkarida 9 ta oshpazimiz bor. 7 tasi nima? O'sha universal, ham salatga qaraydi, ham zagotovka, ham ovqat pishirishadi, a 2 ta konditorimiz bor. Oshpazlar ham Samarqandlimi yoki Toshkentlilar ham? Yo, hammasi hamma viloyatlardan. Hamma viloyatdan. Hamma viloyatdan. Bizga universal qaraychi. Jizzaxdan bor, Qashqadaryodan, Toshkentdan ham bor, Surxondaryodan. Xo'p, menyuingizda necha xil ovqatlar bor? Menyumizda 60 dan ziyod ovqatlarimiz bor. Demak, mijozni buyurtma qilsa hammasini pishirib berasiz. Bemalol. Zavtrak, starter, birinchi, ikkinchi ovqatlarimiz va undan tashqari garnir va desertlarimiz ham o'zimizda qilinadi. Xo'p, juda chiroyli. Bugun endi sen endi sen ovqat pishirmaysan, sen endi rahbarsan, bu endi hamma oldiga endi qarab sekin. Qo'li Nusret kelib go'shtni kesib yurasan, sen kelib faqat tez-tez kapuchino deb. O'zingni yo'nalishing top qolding-da, yaxshi, juda chiroyli odam. Xo'p, endi bizaga oshpazga nima taom pishirib beradi? Mana har xil narsalar turibdi. Shuna bir ta'riflab o'tsang bittadan. Bugun birinchi salat qilib beramiz. Salatimiz nomi Domingo deyiladi. Chunki bizda Esmeralda nomi bo'lganligi uchun resepti barimiz. Ammo ana bu bosh rolda o'ynaganlar mana nomini qo'yganmiz. Salat ular nomiga. Bizda Graziella salat, kinoni nomlarini qo'yganmiz. Xosarmanda salati bor, Esmeralda salat bor, Melissa salat bor. Qarachi, ammo doktor bo'ladi. Melissa kichkina bo'ladi. Ay-ay-ay-ay. Orqangizda ko'rib turganingizdek. Va stol nomi ham Melissa stoli bu. Melissa stol bu. Bu Graziella stoli. Gratil, vay qoyilma. Ano, Esmeraldan stoli qatdi. Esmeralda u tarafda. U tarafda, u yoshga keladi bu yaqin. U tarafda yonma-yon qo'yganmiz, Xosarmandu va Esmeralda stoli. Esmeralda, bu yaqin cholla kelsa kerak mana. Cholla kampir. Endi oilaviy, endi. Oilaviy. Kelishlarim. Juda chiroyli. Domingo salatida bizga kerak bo'ladi funchoza. Aha. Va viriska go'shti. Aha. Bizda markov va kabachki perislarimiz kerak bo'ladi va agurcha qo'shiladi. Sousga esa teriyaki va soyli sous qo'shiladi. Bu ham bir o'zgacha salatmi? O'zgacha funchozali salat bo'ladi. Ta'mi ham boshqacha. Ta'mi ham boshqacha bo'ladi. Endi yeb ko'rgandan keyin bu lasos balomi nima balomi bu? Bu norvegiy lasos. Bu ikkinchi ovqatimiz bo'ladi. Garnirida sparja bo'ladi, kabachki va cherry pomidor bo'ladi. Bu nima qilinadi? Bu qovuriladimi? Bu qovuriladi, jart grillda pishirilib olinadi. Grillda pishiriladi. Yonida souslar qilinadi. Souslar va garnir. Yo'q, smetana bo'lmaydi, slivki va pesto sos aralashtirilgan, bazilikdan tayyorlangan shu sos bo'ladi. Aralashtirilgan. Xo'p, bular har bir taom. Va medalyon sos bo'ladi. Medalyon go'shtida bizda beriska go'shti kerak bo'ladi va sosida shu luk, gribi shampinyoni va salat vilis kerak bo'ladi bizda. Juda chiroyli. Sen Sharuzod necha yoshdasan o'zing? 25 yosh. 25 yoshda. Sen o'zi oshpazlik qo'lingdan keladimi yoki kelmaydimi sen? Keladi. Nima qada tayyorlaysan o'zing? O'sha bizning menyudagi barcha menyularni o'zimiz shef-bor bilan birgalikda qo'yamiz. Samarqand. Xo'p, sen shu oshpazlik o'qiganmisan yoki boshqa yo'nalish institut bitirganmisan? Umuman boshqa bo'lganmi? Yo'q, men birinchi soham shu o'zi boshqacha soham edi. 17 yoshimda men Turkiyaga borganman birinchi marta. O'sha yerda birinchi o'sha oshpazlikni boshlaganman. 2,5 yil o'sha yerda ishlab. Qanaqa mehr to'langan oshpaz? Uyda ham oshpazman, otayman, onayman. Endi bobam mana oshpaz. Aha. Sizlarda buvi deydilar. O'sha buvimdan menga o'tgan. Bitta nevaralar shu nima bo'lgan? Bitta oshpaz o'tdi. O'qimading lekin bu so'z. Yo'q, o'qimaganman. Shu Turkiyada. Hech qanday institutga kirmagansan. Yo'q, institutga. Maktab bitirgan lekin. Yo'q, maktab kollejga o'qiganman. Bo'ldi. Keyin institutga topshirganman, 3 yil topshirganman, kira olmaganman. Keyin shu Turkiyaga borganman. Turkiya borib, o'sha necha yil ishlading o'tdi? 2,5 yil o'sha yerda ishlab, shu birinchi o'sha powerlikni o'sha yerda boshlaganman. Keyin u yerdan chiqib, prямой Moskvaga borganman. Chunki Yevropa taomlarini ham o'rganishga qiziqishmanga bo'ldim. Qayerda o'rgangansan? O'sha yerda ham 2,5 yil o'rganman. Keyin kelib Samarqand kelib, Samarqandga shu La Esmeralda'ni, shu proyektini birinchi qatdan bilsangiz, fikr kelib qoldi shu restoranimiz nomini La Esmeralda qo'yamiz. Nimadan kelib chiqdi bilasiz? Buni nomni men qo'ymaganman. O'zimizning asnovatel bor, Azim Bayanxanov degan odam. O'sha kishi qo'ygan. Endi bu yoshlar katta bo'lsa kerak, shu kino ham ko'rgan bo'lsa kerak-da La Esmeralda. Endi bu ham sabablari kinoyu, lekin boshqa sabablari ham bor. Shu to'rtta sabablari bor. O'zi Panama orollarida Gazenta La Esmeralda degan kofe sorti mavjud. O'sha kofe sorti La Esmeralda. Gazenta La Esmeralda degan. O'tgan shunaqa baqirib keladimi? This is cappuccino. Yo, bu birinchi bizda boshlangan. O'zing to'qidingmi? O'zim to'qidim. O'zingdan kelib chiqqan. Chunki men kuxnida ishlaganman. O'zi Turkiyada ishlagan paytimda Nusratga qiziqardim. Shu qiliqlarini, bunday lablarini nima qilib ishlardi. Men kuxnida ishlagan paytimda o'zim ham shunaqa kofe ichib cappuccino deb nima qilardim. Keyin bir kun Azim akaning o'rtoqlari kelgandi Dubaydan. O'sha kishi aytdilarki, "Davay sen
o'sha stilingni prosta mehmonlarga shunaqa taqdim qildida. O'sha paytda Kenzis kap shunaqa berganman, shu bilan Instagram qo'ydim. Nusret tuzni bunaqa qilganda, ko'rish shunaqa qilib kesganda. Keyin yana bittasi bor-u, Burak. Ko'rmasadan anaqa qiladi, kesadi, anaqa qiladi. O'shanga o'xshab, sanam endi bir boshqacha bir yo'nalish qilsan endi. Yangicha yo'nalish. Boshida endi ko'pchilik nima qildi? Mana shu baqirib kelishing bor, to'satdan baqirib kelasan, odam cho'chiydi-yu. Shunisi yaxshi. Ishtahasi ochilib ketadi. Ishtahasi, ha. Yeyveradi. Keyin qo'rqib ketish kerak emas. Ha, qo'rqib ketish kerak emas. Ha, qo'rqish kerak emas. Qo'rqitib yormaganda, qo'rqib ketsa saxr bo'lib qoladi. Saxr bo'lishim. To'pata. Keyin shakar ketmay qoladi-da. Shuning uchun shunda kelganda this is cappuccino deb baqirib uzoqdan baqirib kelsang ham hozir mazza ko'radi. Ko'rdingmi hozir baqirib keldingmi bu yoqdan? Ha. Endi o'tirgani hayron qoldi hammasi. Hali ularni oldin kofe olib bormading, endi olib boramiz. Endi olib boramiz. Chunki sotib qo'yish kerak emas. Oldimizda keyin yoqda deydi-yu. Xo'p, demak Shohruz, demak ish faoliyatingni juda chiroyli boshlagan ekansan, ko'z tegmasin. Mana o'ylaymizki, bugungi xudo xolisa pishiriladigan, tanilgan taomlar o'zgacha tarzda bo'ladi va shirin bo'ladigan umiddamiz. Oshpaz ismi nima? Kim tayyorlaydi oshpaz? Ichkarida oshpazimiz bor. Starship povarlarimizdan Jamshid degan bola. Jamshid degan bola. Jamshid tayyorlaydi shuna hammasini, to'g'rimi? Mana hurmatli azizlar, demak ishimizni boshlaymiz. Hozir bu yerda faqat ko'rsatib o'tdik. Ish jarayoni shu ichkarida oshxonada bo'ladi va oshxonada biz operatorlarimiz syomka qilib sizlarga ko'rsatishadi qanday ish jarayoni bo'layotganini. Demak, shu oshpazni oldiga yo'naltiramiz masalalarni, ular boshlashadi. Keyin suhbat quramiz yana ozgina o'zi. To'g'rimi? To'g'ri. Rozimisan? Roziman. Boshladingmi o'zi? Men ungacha kofein ichib turaman. Mayli, ichib. Nima edi kofein nomi? Cappuccino. Cappuccino. Ana foto cappuccino. Foto cappuccino. This is cappuccino. This is cappuccino. Mana aslida tajriba qilishish kerak. Xo'p, bo'lmasa ish jarayonini boshladik. O'sha har doimgidek bizda shiorimiz bor. Oshxona qurilarida nima deymiz? Landi. O'yin boshlandi. Boshlandi. Ketdi. Hurmatli azizlar, mana biz endi La Esmeralda restoranining oshxonasiga kirdik. Mana ko'ryapsizlar. Kichkina oshxonada dunyoning ovqati bo'ladi. Hali o'sha gap boyagi tor joyda oshigandan ko'ra keng joyda Toshigan. Ha? Shunday. Tor joyda oshigandan ko'ra keng joyda mushtigan. Mushtigan yaxshi. Qatora gapir. Oting nima edi? Jamshid. Jamshid. Qayerlisan? Jizzaxli. Jizzaxli. Qatti gapir. Jizzax Bahman. Bahman, baraka top. Bahman. Bahmalda yurgan. Necha yoshsan o'zi? 23. 23. Necha yildan oshpazlik qilasan? 6 yildan beri. 6 yildan beri yoshingdami? Yaxshi ko'rasan oshpazlikni? Ne? Uylanganmisan? Yo'q hali, xudo xolasa. Yaxshi joyda kuyov bo'lgan. Barakat. Jamshid otinglar. Jamshid. Xo'p. Mana hozir nima tayyorlaysiz bizga? Bak, birinchi rodo domingo salata birinchi salata. O'shani qovuriladim bu. Ne, xudo xolasa. Xo'p, bu qovuriladi, buchi. Bak, medalyon. Medalyon. Bu aloqada? Ne, hammasi aloqada. E, lasos. Grillda bo'lar ekan. Xo'p, funchozni qachon pishirasan? Hozir. Funchozni qaynagan suv qilinadi. Shunday. Xo'p, bu yerda qanchadan ishlayapsan La Esmeralda? Shu ochilgandan beri. Ochilgan. Undan oldin qayerda ishlagansan? Moskvada ishlaganman. Sana masal bo'lib kelyapsan. Voy maladiz. Mana hurmatli azizlar, men bekor aytganim yo'q. Bizni har bir restorandagi oshpazlar yo Moskvada ishlashgan, yoki Turkiyada, yoki chet elda. Shuning uchun ham bizni oshpazlarimizni tayyorlatgan taomlar sifatli hamda fayzli, barakali, mazali hisoblanadi. Mana endi Jamshid bizga qoshib boyiga Shohruz aytgandek, "This is cappuccino!" Ne baqilar shu bo'ladi? Sanlar jonlaring tegmaydimi? Yo'q. Ha, o'rganib qo'ygan sanlar. Energiya beradi. Energiya beradi. Hali uyqun kelib qolsa uyg'onib ketasanlar, stress uyg'onib ketadi odam. Shunaqa odati bor-da, jiddiy bo'lar ekansan Jamshid. Nimaga? Bilmadim, lekin yaxshi odatda, o'sha odat ham yaxshi. Bir xil erkak bo'lib jiddiy bo'lish kerak, bir xil har xil oshpazda bor. Bir xil oshpazda ochiq ko'ngillari gaplashish kerak, bir xil endi salimdaro gaplashadi. Oilada nechta farzandsizlar? Oilada 5ta. 5ta o'g'il. 3ta opa. 3ta o'g'il. Eng kichkinasan? Yo'q. Bitta ukam bor. Ukam bor, ha. Juda yaxshi. Ota-ona ular oshpazlikni qiziqmaydi. Sen qanaqa qiziqib qolding bu oshpazlikka? Shu tog'im orqali. Tog'ing orqali. Shunday tog'im orqali. Baraka top. Juda chiroyli. Xo'p, sen bizga hozir bir chiroyli shirin taom tayyorlab berasan. Tovona qizib ketib qopti. Mana yo solasam solmaysan. Mana sol chiqani ko'ringlarchi. Ish jarayonini ko'ramiz o'rtoqlar, mana yoni olamiz. Endi bu shu boyi gap oshxona tor bo'lsa ham, lekin texnikalari zo'r ekan. Juda ham ham toza, ozoda, eng kerakligi. Yevropada shunaqa odat borki, chet elda oshxona bilan hojatxonaga qarashadi. Agar oshxona bilan hojatxona toza bo'lsa, demak o'sha restoranni mavqeyi ko'tariladi. Mana kirganimizda oshxona juda ham toza.
juda ozoda. Hamma narsa artilgan, biron bir marta chirk iplos narsani ko'rayotganim yo'q. Vaqtida hammasi olinadi, yuviladi, tozalanadi, vaqtida hammasi ishlatiladi. Mana shuning uchun ham restoranga mijozlar ko'p kiradi. Mana hozir ish jarayoni o'rilyapti, go'sht. Mol go'shti bu, shunday. Mol go'shti. Bo'l, jam san tezroq ovqat tayyorlaysan. Mana ko'zroq tuzini ko'rishim kerak. Endi tor joyda ikkalam turchagan bo'lmaydi. Mana tashqarida kutib turaman, bo'lmasa. Chiroqni zo'r qilib pishir. Xo'p, ko'rishamiz, yo'q. Salomat bo'ling. Kam sog' bo'l. Salom aytgin, xo'pmi? Chiqinglar. Xo'p, davay. Zo'r. Ha, rosa foydali. Chala pishgan. Juda ham zo'r. Men Shohruzga Shohruz. Shohruz. Mayli, chevra. Bundan ochib bildiramiz. Mana shu La Esmeralda restorani oshpazlariga baraka topsin. Jamshid qo'li shirin ekan. Funchoza juda chiroyli yoqdi menga, zo'r. Kelib qolsalar shuni zakaz qilinglar. Go'sht qo'ziqorinli slivka bilan qilingan soslar juda maromida. Baliq ham juda yaxshi. Mana shu ovushlar bilan birgalikda. Xullas, nima deydi bugungi oshxona qarorlari ko'rsatuvi La Esmeralda restoranda bo'ldi va biz bundan mamnun bo'ldik. Lekin shu paytgacha so'rashingiz mumkin, hech mamnun bo'lmagan joylaringiz ham bo'lganmi? Yomon ovqat qilingan joylar ham bo'lganmi? Yoki bular sizlarga pul to'laydimi degan maqsad bor, ko'pchilik shunaqa deb o'ylaydi, lekin biz borgan restoran chiqasi bizga pul to'lamaydi bizga. Biz faqat shu yerda kelib taomlarni tayyorlaydi va sizlarga taqdim qilamiz va ular tuzini ko'rib, ularga baho beramiz. Keyin safar kelamiz, menimcha bizdan pul olmasa kerak, bilmadim, yana bilmadim. Lekin taomlari gap yo'q. Besh baho. Kelib mazaq dam olib ketsangiz bo'ladi. Hurmatli azizlar, oshxona qurolini ko'rsatuvi bugunchalik nihoyasiga yetdi. Xayrlashmang bizga, ko'rishganda ko'rishguncha deb qolamiz. O'zingizni ehtiyot qilinglar, salomat bo'lish majburisizlar. Shukrlar sizlarga, mustaqil O'zbekiston, Toshkent shahri, La Esmeralda restorani. Sog' bo'linglar.